Ana o'rtoqlar, assalomu alaykum. Buxoro chorvalarini kuzatib boruvchilar. Ma'lumot uchun aytib o'tishimiz kerak. Bizning bitta qo'yimiz bolaladi. 8 kunlik bolalari. 8 kun 9-kunga o'tyapti. Ana qo'yimiz ikkita bolasi bilan. U o'tgan yilgi barrasi. Yonidagi bittalik shularni o'rtoqlar sotuvda o'yin yarim bo'lsa sotamiz deyapmiz. O'yin yarim qo'y ikkinchi qorin, birinchi qoringa 3 ta tuqqandi, ikkinchi qoringa 2 ta tug'di. Ana bu qo'ra quloq o'tgangidan bitta qoldi, bitta barras. Ikkitasini sotyordik. Zot uchun olib ketdilar. Mana hozir ikkinchi quloq. Ana tamam. Barramiz yeb ichi. Ana barramiz sotiladi, qo'yimiz. İkinci to'g'on 1.500.000 desa sotamiz aka.